bir shu'la dilga tushgan on, shundan bilursan kim ilm bepoyon. Kirish imtihonlarisiz suhbat asosida oliy ta'lim muassasasining 2-bosqich talabalar safidan joy olishni xohlaysizmi? Oqqo'rg'on tuman 1-son politexnikumi sizga shunday imkoniyatni taqdim etadi. Bu yerda sizlarni malaka va tajribaga ega bo'lgan o'z kasbining fidoyi, mahoratli ustozlari hamda zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan innovatsion xonalarimizda o'qishga taklif etamiz. Nima uchun bizni tanlashingiz kerak? Birinchidan, Politexnikum Yaponiyaning $10 million jihozi bilan jihozlangan. Ikkinchidan, haydovchilik guvohnomasi olish uchun alohida yo'nalishlar va qisqa kurslar. Uchinchidan, nafaqat 9-sinf bitiruvchilarini, balki 11-sinf bitiruvchilarini qamrab olamiz. To'rtinchidan, veterinariya yo'nalishida tirik jonivorlar ustida tajriba o'tkazish. Beshinchidan, amaliyotni ish haqqi to'lanadigan korxonalarda olib borish. Oltinchidan, yangi ochilayotgan qisqa muddatli kurslar. Yettinchidan, 6000 dan ziyod o'quv va badiiy adabiyot bazasi va eng asosiysi salohiyatli o'qituvchilardan tashkil topgan ahil jamoa. Eng katta boylik bu aql, zakovat va ilmdir. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya. Eng katta qashshoqlik bu bilimsizlikdir. Taraqqiyotning tamal toshi ham, mamlakatni qudrati, millatni buyuk qiladigan kuch ham bu ilm, fan, ta'lim, tarbiyadir. Politexnikumda olingan diplom dunyoning 70 ta davlatida ishlash imkoniyatini beradi. Politexnikum bitiruvchilari rivojlangan davlatlarning zamonaviy korxonalariga mardikor bo'lib emas, balki o'z kasbini, mahoratini namoyish eta oladigan yetuk kadrlarni tayyorlab beradi. Atiga 2 yil davomida o'z kasbining yetuk mutaxassisi bo'lish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Oqqo'rg'on tuman 1-son politexnikumi sizlarni o'qishga taklif qilib qoladi.